Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, Arashan qo'zi qo'y ishqibozlari, hoji akalar, hoji otalar. Tomoshaga mana qo'ylar qo'yyapman. Qo'y qo'ymaganimga ham ancha bo'lib ketdi akalar. Hammani Ramazon oyi bilan tabriklayman. Mana qo'ylar. Mana quloqlarni qarang. Mana. Mashalloh deb like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar akalar. Bu qo'ylar sotilmaydi, tomoshaga qo'yyapman akalar. Mana. Mana quloqni qarang akalar mana. Mana garbonimiz. Qo'ylar yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.